Bo'ldi, boshlandi. Xo'p. Sumkalar bo'lgan ekan, polli, ha? Propanlari bor. Yaxshi. Metan, metan, metan. 65 talik metan gazi bor. Adashib ketdim, uzr. Xo'p, yana nimasi orqani tushirgansiz-a siz? Tushirilgan. Orqa tushirilgan. Yaxshi. Nimadir qilib beraman dedingiz-a orqadan? Do'stlar ko'rdinglar, sizlar uchun. Oke. Paqillatib berdilar. Polni lasetti bo'lgan ekan hech. Yaxshi, telefon nomeringizni bering aka. Telefon nomeri 99. 99li 846. 3738. Tak, narx qancha? Narxi 4000 dollarga kelishadi. 4000 kelishda berasiz-a? Variant martir bormi? Variantni boshiga 2000 bo'lsa, yo'g'ini gapirasiz. Boshiga 2000 variant bilan xudo xohlasa olib ketsalar bo'ladi-a? Bo'ldi.